bu ozodlik radiosi pragadan gapiramiz mikrofon oldida men mehribon assalomu alaykum bugun dasturimizda farg'onada chegarachilari ikki o'spirinni beysbol tayog'i bilan kaltakladi dxx ga ko'ra ular chegarachilar buyrug'iga bo'ysunmagan nima bunaqa qilyapsizlar deb gapirganman gapirsam so'nkinib onam osilib haqorat qilab shunaqalarqih ichki ishlar vazirligi jurnalist Davlat Nazarning o'limiga siyosiy tus bermaslikni so'radi bu yo'l transport hodisasi deb talqin qilindi o'zbekiston hududida afg'on ayollari va qizlari uchun maxsus dasturlar amalga oshiriladi tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling ozodlikda xabarlar assalomu alaykum efirda yangiliklar bilan ahmad umar andijonning erka shoir o'g'li vatan kuychisi sharofiddin boltaboyevga yurtni madh etuvchi she'rlari uchun viloyat hokimining qimmatbaho sovg'asi yengil avtomashina topshirildi deb xabar qildi andijon viloyat hokimligi matbuot xizmati avtomashinani viloyat hokimi shuhrat abdurahmonov xonobod shahridagi xonobod sihatgohida tibbiyot xodimlarini sharaflash tantanalari davomida topshirgan kun uz saytining xabar qilishicha avtomashina bilan siylangan shoir bu yilgi paxta mavsumining ilk kunlaridan o'zi tug'ilgan andijon viloyatining qo'rg'ontepa tumani dalalarida terimchilar bilan birga paxta tergan shoir paxta dalalarida tushlik payti bo'lgan vaqtlarda hasharchi paxtakorlar nomidan yozilgan shaxta o'tkir qilichdan shuhrat qo'shoqboyevichdan ravon olgim kelyapti paxta tergim kelyapti kabi misralarni o'z ichiga olgan yangi she'rlarni o'qib eshittirgan prezident imzolagan o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunga muvofiq ba'zi davlat organlarining faoliyati takomillashtirilishi munosabati bilan yigirmaga yaqin qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritildi bu haqda xabar qilgan adliya vazirligiga ko'ra jumladan prokuratura to'g'risidagi qonunga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra prokuratura organlari xodimlari ishning o'ziga xos tomonlaridan kelib chiqqan holda yigirma yildan ortiq ish stajiga ega bo'lgan xodimlarga o'n besh kalendar kun qo'shimcha ta'til beriladi shu bilan birga endilikda prokuratura organlari xodimlariga ilmiy pedagogik va ijodiy faoliyat bilan shug'ullanishga ruxsat etiladi ilgari ular ilmiy o'qituvchilik va ijodiy faoliyat bilan faqat asosiy ishdan bo'sh vaqtda shug'ullanishi mumkin bo'lgan qirg'izistonning istanbuldagi bosh konsuli erkin sopokov turkiyada tadbirkor ayerken saymaiti o'ldirib ketilganidan ikki kun o'tib ishdan olindi uni bosh konsul lavozimidan bo'shatish to'g'risidagi buyruqni prezident soronbay jeenbekov o'n ikkinchi noyabrda imzoladi rasmiy ma'lumotda aytilishicha bunga ayerkin saymati o'ldirib ketilgan joyda erkin sopokovga tegishli bo'lgan diplomatik nomerga ega avtomashina topilgani sabab bo'lgan ozodlik radiosi qirg'iz xizmati azodlik radiosining qirg'izistondan olib chiqib ketilgan millionlarning izi deb nomlangan jurnalistik surishtiruvida nomi tilga olingan tadbirkor ayerkin saymaiti turkiyada o'ninchi noyabrda o'ltirib ketilgan edi qozog'iston chegarasini noqonuniy kesib o'tishda ayblanib sudlanayotgan kaysha akan o'n ikkinchi noyabrdagi sud jarayonida o'zini xitoyga topshirmaslikni iltimos qildi shinjon uyg'ur muxtoriyatida yashagan kaysha akan ikki ming o'n sakkizinchi yilning may oyida qozog'istonga kelgan edi jarkent shahrida o'tayotgan sudda kaysha akan xitoy hukumati vakillari uni musulmonlar uchun tashkil qilingan qayta tarbiyalash lageriga jo'natish bilan tahdid qilgani ortidan chegarani buzib o'tishga majbur bo'lganini aytgan men qozog'istonga taqiblardan qochib boshpana izlab keldim meni xitoyga topshirmanglar degan o'ttiz olti yoshli kaysha akan shinjon uyg'ur muxtoriyatida uning yetmish yoshli onasi sobiq eri va o'g'li qolganini aytdi o'tgan yili birlashgan millatlar tashkiloti xitoyda bir million uyg'ur va boshqa millatga mansub musulmonlar ekstremizmga qarshi kurash bahonasida qayta tarbiyalash lagerlarida saqlanayotgani haqida bildirgan edi afg'oniston hukumati haqqoniy tarmog'ining asrga olingan nufuzli a'zolari anas haqqoniy hofiz rashid umariy va hoji milliyxonni qamoqdan ozod qildi bu uch kishi aqsh nazorati ostida qatarga olib ketiladi va o'sha yerda ular tolibon tomonidan o'g'irlangan professorlarga almashtiriladi anas haqqoniy tarmoq rahbari sirojiddin haqqoniyning ukasidir kobuldagi amerika universitetida ishlagan amerikalik oltmish yoshli kevin king va avstraliyalik qirq sakkiz yoshli timiti uayksni tolibon ikki ming o'n oltinchi yilda o'g'irlab ketgan edi afg'oniston prezidenti ashraf g'ani o'n ikkinchi noyabrda haqqoniy tarmog'ining asrga olingan uch a'zosi bag'rom qamoqxonasida saqlab kelinganini ulardan tashqari tolibonning yana ikki nafar nufuzli jangarasi ham ozod qilinganini aytdi turkiya prezidenti rajab toyib erdog'an o'n uchinchi noyabr kuni vashingtonda aqsh prezidenti donald tramp bilan uchrashadi agentliklarning bildirishicha erdo'g'an tramp bilan turkiyaning rossiyadan c to'rt yuz zenit raketa tizimini sotib olishi sabablarini hamda aqshning patriot zenit raketa tizimini zamonaviy qiruvchi samolyotlarni sotib olish masalasini muhokama qiladi xabarlar <laughs> bilan tanishdingiz boshqa yangiliklar ozodlik nuqta org saytida ozod video bizning video lavhalarimizni ozodlik veb sahifasida hamda youtube odnoklassniki facebook va instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling ozodlik radiosi hodisa chegarachilar ikki o'spirinni beysbol tayog'i bilan kaltakladi davlat xavfsizlik xizmati ular buyruqqa bo'ysunmaganini aytmoqda tafsilotlar bilan hurmat bobojon ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoda qora niqobli qurollangan askarlar ikki erkakni beysbol tayog'i bilan kaltaklayotgani aks etgan ozodlik voqea farg'ona viloyati farg'ona tumanining qirg'iziston chegarasiga tutash hosilot aholi punktida o'ninchi noyabr kuni sodir bo'lganini aniqladi videoda kaltaklangan o'spirinlar hosilot aholi punktida yashovchi yigirma ikki yoshli kirakash umidjon fayzjonov Faizcan, va uning yigirma uch yoshli sherigi abdurasul fozilovlardir kaltaklanish oqibatida farg'ona tumani kasalxonasiga yotqizilgan fayzjonov va fozilovlar davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari ularni sababsiz kaltaklashganini o'n uchinchi noyabr kuni ozodlikka aytishdi işte. umidjon fayzjonov bu haqda ozodlikka shularni aytdi ohaidinni ko'rsatayotgan bo'lganman orqamdan kelib o'sha duzinka bilan boshga urgan o'shandan hech narsani bilmayman ka siz bilan chiroyli muom javob qilyapman aka nimaga bunaqa qilyapsizlar deb gapirganman gapirsam o'kinib onam osilib haqorat qilar shunaqalar qilis yigirma uch yoshli abdurasul fozilov ham davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari uni kaltaklashi oqibatida tan jarohatlari olgani va farg'ona tumani kasalxonasida muolaja olayotganini aytdi bilan belimga urdi keyin baqa olib kelib kameraga ko'rinmay qoldi bud ham keyin urishdi keyin baqirdimku boshimga urishayotganda umidjon Sayjonov davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari chegaradan o'tayotgan shubhali ko'ringan odamlarni kaltaklashi haqoratlashi deyarli har kuni ro'y berishi bu odatiy hol ekani chegarachilarning bu bezodligini fosh qilish maqsadida ular paytdan foydalanib kaltaklash sahnasini videoga olib tarmoqda tarqatishganini aytdi fajonov ham fozilov ham dxx ha, chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari kaltaklagani haqida yaqinlari tuman prokuraturasiga arz qilishganini aytdi farg'ona tumani prokuraturasidan esa ozodlik izoh ololmadi e ayni -e paytda o'zbekiston davlat xavfsizlik xizmati o'n ikkinchi noyabr kuni ijtimoiy tarmoqda tarqalgan video yuzasidan chiqargan bayonotida fayzjonov ham fozilov ham chegarachilarning to'xta degan buyrug'iga bo'ysunmaganliklari aytiladi bayonotda aytilishicha chegara oldi hududida avtoulovlarni tekshiruvdan o'tkazayotganda chegarachilar naryadi mazkur hududda harakatlanayotgan nexia ikki mashinasini to'xtatmoqchi bo'lishganida katta tezlikda g'oyib bo'lgan biroz vaqt o'tib voqea joyiga yetib kelgan ikki yigit nizo keltirib chiqargan chegarachilarni haqorat qilgan ammo ularning haqoratlashi videoda ko'rinmaydi o'zbekiston davlat xavfsizlik xizmati bayonotida umidjon saidjonov kontrabanda bilan bundan oldin ham qo'lga tushgani va jarimaga tortilgani aytiladi ozodlik radiosi voqealar tahlili ichki ishlar vazirligi jurnalist davlatnazarning o'limiga siyosiy tus bermaslikni so'radi tafsilotlar bilan men mehribon o'n ikkinchi noyabr kuni o'zbekiston ichki ishlar vazirligi mashina urib ketishi oqibatida halok bo'lgan xorazmlik jurnalist davlatnazar o'limi bo'yicha va ruhiy kasalxonaga tashlangan bloger shabnam ollashukurova vaziyatiga doir matbuot anjumani o'tkazdi ikki soat davom etgan tadbirda ishtirok etgan mustaqil jurnalist abdurahmon tashanovga ko'ra jurnalist davlatnazar o'limiga doir tafsilotlar katta monitorlarda foto va video yordamida xronologik tartibda namoyish qilingan tergov organi jurnalist davlatnazar akani hayotiga nuqta qo'ygan yo'l transport hodisasini hamkasblari bilan do'stlari bilan ko'rishgan paytdan boshlab videolari hammasi olingan ekan mehmonxonada xayrlashayotganda şey o'sha şey taksiga o'tirayotganda keyin undan tashqari yo'l transport hodisasi bo'lgan joydagi hamma videolarni olib kelib slaytlari bilan e, ko'rsatishdi hozir o'zbekistonda kafelarda mehmonxonalarda hamma joyda xuddi yevropada bo'lgani kabi ko'chalarda kuzatuv kameralari qo'yilgan o'sha kuzatuv kameralarida olingan ma'lumotlarni taqdim qilishdi ozodlik muxbiri oltinchi noyabr kuni davlat nazar bilan eng so'nggi uchrashganlardan ikki nafari bilan gaplashgandi ulardan biri jurnalist yana biri advokat ularning aytishicha uchalasi urganchdagi kafelardan birida o'tirib suhbatlashishgan ular soat yigirma biru o'ttizda kafedan chiqqach davlat davlatnazar taksiga minib ko'pirdagi uyiga ketganini işte. aytishdi o'zbekiston bosh prokuraturasi jurnalist davlat davlatnazar avtohalokat qurboni bo'lgani haqida zudlik bilan rasmiy ma'lumot e'lon qilib voqea oltinchi noyabr kuni soat yigirma uchu ellik beshlarda sodir bo'lgani haqida xabar bergan edi tashanovning aytishicha tadbir payti rasmiy bayonotda ko'rsatilgan vaqtda xatolik bo'lgani aytilgan tergov eksperimentlari bilan boshqalari bilan bu voqea yigirma ikkiyu ellik beshda bo'lganligi ya'ni bir soat oldin bo'lganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni bular xronologiya bilan chizib berdi aytaylik undan keyin taksiga o'tirgani taksichi bilan janjallashib qolib moshinadan tushib qolgani ikki marta taksiga almashgani bular to'g'risida shu paytgacha matbuotda ma'lumot yo'q edi nazarning facebookdagi sahifasiga o'limidan so'ng tek qilib yozilgan postlarning aksarida jurnalist o'limi shubha ostiga olingan jurnalist o'limi hech qachon oddiy o'lim bo'lmaydi davlat nazardek qalami o'tkir jurnalistning o'limi inchunun ushbu hodisa yuzasidan shaffof tekshiruv va batafsil axborot kutib qolamiz deya yozdi jumladan bloger shahnoza soat va o'n ikkinchi noyabr kungi tadbirda ishtirok etgan jurnalistlarga ko'ra huquq tartibot idoralari xodimlari davlat davlatnazar o'limiga siyosiy tus bermaslikni so'ragan umumiy mohiyat olib qaraganda bu yo'l transport hodisasi deb talqin qilindi va mana shu talqin jamoatchilik uchun berilishi lozim deb debuyushtirilgan ekan davlat davlatnazar akani o'zini jiyani s ommaviy axborot vositalarini xodimlaridan har xil siyosiy bo'yoqlar berib hukumat maxsus uyushtirmadimi degan savollarga javob berdi va iltimos qildiki maxsus uyushtirilmagan deb hisoblaymiz iltimos shuning uchun dedi bu gaplarni to'xtatinglar bunaqan narsa bo'lishi mumkin emas deb maxsus bayonot berdi yigirma oltinchi sentyabrdan buyon ruhiy kasalxonada qolayotgan shabnama alla shukurova masalasi ham o'n ikkinchi noyabr kungi matbuot anjumanida ko'tarildi ruhiy kasalxonaga yotqizilgan blogerni borib ko'rgan ombusman avval e'lon qilgan o'z xulosasini tadbir davomida qayta o'qib eshittirgan anjumanda ishtirok etgan olla shukurovaning advokati blogerning ruhiy kasalxonaga tashlanishi haqida chiqarilgan sud qaroriga kassatsiya arizasi topshirganini bildirdi uning aytishicha ariza jurnalist davlatnazar o'lgan kuni oltinchi noyabrda sudga topshirilgan ozodlik radiosi o'zbekiston va dunyo o'zbekiston hudurida afg'on ayollari va qizlari uchun maxsus dasturlar amalga oshirilishi e'lon qilindi mavzu tafsilotlari bilan men elmurod tanishtiraman o'zbekiston hududida afg'on ayollari va qizlari uchun maxsus dasturlar amalga oshirilishi haqida bryusselda yevropa ittifoqiga raislik qilayotgan finlandiyaning tashqi ishlar vaziri pekka havisto bilan bo'lib o'tgan uchrashuvdan so'ng o'zbekiston tashqi ishlar vaziri abdulaziz komilov ma'lum qildi speaking about i could say that afg'oniston okay. ham markaziy osiyoning bir qismidir o'ylaymanki biz afg'onistonni qo'llab quvvatlash va bu davlatda tinchlik o'rnatilishi uchun barcha imkoniyatlarni ishga solamiz afg'oniston biz uchun transport kommunikatsiyalari savdo madaniy va gumanitar aloqalarni rivojlantirish uchun yaxshi imkoniyatdir o'zbekistonning chegara oldi hududida afg'onlar uchun ta'lim va tibbiyot muassasalarini tashkil qildik bizda juda ko'p afg'on talabalar o'qiydi va biz o'zbekiston hududida afg'oniston ayollari hamda qizlari uchun maxsus dasturlarni amalga oshiramiz dedi abdulla aziz komilov rasmiy afg'on ayol va qizlari uchun aynan qanday dasturlarni amalga oshirish rejalashtirilayotgani bu dasturlarni amalga oshirish uchun moliya qaysi manbalardan olinishi haqida ma'lumot bermadi yevropa ittifoqiga raislik qilayotgan finlandiyaning tashqi ishlar vaziri pekka havisto uchrashuvda biz yevropa ittifoqi va o'zbekiston o'rtasidagi yangi hamkorlik shartnomasini imzolash bo'yicha o'tkazilgan muzokaralarning yakunlarini xulosaladik bu yo'nalishdagi muzokaralar tezkor tempda va samara ketmoqda hozirgacha biz muzokaralarning uch bosqichini o'tkazdik to'rtinchi bosqich dekabrda o'tkaziladi umid qilamizki agar muayyan ishlarni bajarishga ulgursak shartnomani ikki ming yigirmanchi yilda imzolaymiz deb bildirdi abdulaziz komilov yevropa ittifoqi va o'zbekiston o'rtasidagi yangi hamkorlik shartnomasi ikki ming yigirmanchi yilda prezident shavkat mirziyoyevning bryusselga qiladan tashrifi doirasida imzolanishi kutilayotganini aytdi what is the prospect of bekstan yevropa ittifoqi va o'zbekistonning hamkorlik istiqbollari qanday bu masalada men e'tiboringizni eng avvalo yevropa ittifoqi va o'zbekiston o'rtasida yangi hamkorlik shartnomasini tayyorlash jarayoniga qaratmoqchiman bu yo'nalishdagi ishlarni davom ettirmoqdamiz mazkur shartnoma ikki ming yigirmanchi yilda prezidentimizning brusselga qiladigan tashrifi doirasida boshqa jiddiy loyihalarni amalga oshirish to'g'risidagi shartnomalar bilan birgalikda imzolanishiga umid qilamiz dedi abdulaziz komilov tashqi ishlar vazirligining bildirishicha muzokaralar chog'ida ikki tomon kun tartibidagi bir qator masalalar siyosiy iqtisodiy investitsiya inson huquqlari ta'lim va xavfsizlik sohalaridagi hamkorlikning holati va istiqbollari muhokama qilindi o'zbekiston delegatsiyasining yevropa ittifoqiga safari o'n birinchi noyabr kuni boshlangan safar doirasida yevropa ittifoqi bilan o'n million ikki yuz ming yevrolik grant shartnomalari imzolandi bu grantning besh million yevrosi o'zbekistonning xalqaro savdo tashkilotiga a'zo bo'lishiga ko'maklashish besh million ikki yuz ming yevrosi orol bo'yida inson xavfsiz xsizligini ta'minlash loyihalariga sarflanadi o'n to'rtinchi o'n beshinchi noyabr kunlari o'zbekiston delegatsiyasi germaniyaga safar qiladi ozodlikni tinglayapsiz dasturimiz davomida ozodlik surishtiruvi buxoro viloyati tumanlarida rejani bajarish uchun fermer xo'jaliklari paxtani qo'shib yozishga majburlanmoqda rossiyaning lukoyl shirkati amaldori dehqonoboddagi o'zbek ishchilarini o'ypodasi deya haqorat qildi afg'on rasmiylari mamlakatda islom davlati jangarilarining to'qson besh foizi yo'q qilinganini iddo qildi tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling favqulodda hodisalar aprel oyidagi sil natijasida sakkiz xonalik uy qulab tushgan bu voqeadan so'ng eksklyuziv xabarlar o'zbekistondagi abu sahiy mijozlari xorijdan muhim voqealar ichki qo'shinlar nima uchun mxh ixtiyoridan chiqarilib ichki ishlar vazirligiga o'tkazildi va ularning jamoatchilik diqqatida də qolayotgan qahramonlari aripovni bosh vazirlikka tavsiya qilgan prezident shavkat mirziyoyev jurnalistlarimiz surishtiruvi ozodlikda arizasi taqdirini birgalikda kuzatamiz ushbu to'lqinlarda tinglang ozodlik sahifasida o'qing ozodlik radiosi jurnalistik surishtiruv buxoro viloyati tumanlarida rejani bajarish uchun fermer xo'jaliklari paxtani qo'shib yozishga majburlanmoqda bu iddaoni buxoro viloyatining jondor tumanida ishlayotgan fermer ozodlikka aytdi fermer o'z iddaosini paxta monitoring axborot tizimidan olingan rasmiy hisobot va o'z surishtiruv natijasi bilan isbotlashga urindi jondor tumanidagi paxta qabul qilish va uni qayta ishlash zavod direktori ozodlikning qo'shib yozishga oid savoliga javoban uni aralashtirmaslikni so'radi jondor tuman hokimi o'rinbosari paxta rejasini bajarishda prepiska bo'lmagan va bo'lmaydi ham dedi tafsilotlar bilan men sadiriddin ashur jondor tumani prokurori sektorida paxta yetishtirayotgan xavfsizlik nuqtai nazaridan ismi sir qolishini so'ragan fermerlardan birining ozodlikka aytishicha tumanda paxtani qo'shib yozish holatlari kuzatilmoqda men sizga fakt bilan gapiraman prepiska holatlari bo'lgan skrinshotlarni yuboraman sektor rahbari bo'lgan hokim prokuror va IB boshlig'i hududlardagi fermer xo'jaliklari o'nlab tonna paxtani prepiska qilmoqda fermerning respublika paxta monitoring axborot tizimidan skrinshot qilib olib ozodlikka taqdim etgan hujjatlarda fermerlarning qabul punktiga har kunlik topshirgan paxta tonnasi aks etgan shulardan birini fermer ozodlikka bunday deb tushuntirib berdi Misal, 1, 2, mana misol prokuror sektoridagi bozor bobo jondori fermer xo'jaligi olti marta nol raqamli yuk xati bilan paxta topshirgan birinchidan nol raqamli yuk xati bo'lmaydi fermerning qo'lidagi haqiqiy nakladnoylarga bir ikki uch va hokazo deb raqam qo'yiladi mana shulardan biri ikkinchi oktyabrdagi nol raqamli yuk xatiga qarang o'n besh tonnayi yuz kilogram paxta topshirilgan paxta olib borilgan kuni yigirmanchi oktyabr qabul vaqti esa uchinchi noyabr soat nol to'rt ellik oradagi farq o'n to'rt kun yana yigirma yettinchi oktyabr kuni o'n to'rt tonnai to'qqiz yuz kilogramm olib borilyapti qabul vaqti esa o'sha uchinchi noyabr soat nol to'rt ellik oradagi farq yetti kun tartib raqami normalniy qo'yilgan yuk xatlarida paxta o'sha kuni topshirilib o'sha kuni qabul qilingan bu nol raqamlarning bari perepiska ekanidan dalolat beradi dedi fermer uning aytishicha prepiska qilingan paxtaning tonnasi ham boshqa kunlarga nisbatan haddan tashqari katta ko'rsatilgan masalan nol raqamli yuk xatidan bir ikki kun avval topshirilgan bir kunlik paxta ikkidan besh tonnagacha bular esa bir zahotda o'n besh tonna atrofida aqlga sig'maydigan tonnalar deydi fermer fermer tuman hokimi va ichki ishlar bo'limi boshlig'i sektorlardagi fermer xo'jaliklari topshirgan paxta ro'yxatini kuzatib ularda ham nol raqamli yuk xatlarini oshkor qilganini aytadi masalan hokim sektoridagi muhammad said ahmad fermer xo'jaligi uchta nol raqam bilan jami to'qqiz ming sakkiz yuz yetmish kilo paxta topshirgan muhammad sardor zokirshoh fermer xo'jaligi uchta yuk xati bilan o'n ming yetti yuz yetmish kilo topshirgan ib boshlig'i sektorda ham istagancha nol raqamli yuk xatlari topishingiz mumkin deydi fermer ozodlik paxta monitoring axborot tizimini mustaqil kuzatar ekan viloyatning boshqa tumanlarida ham nol raqamli yuk xati bilan paxta topshirilganiga guvoh bo'ldi jumladan buxoro tumanidagi hokim sektorida muyassar qobil fermer xo'jaligi sakkiz ming sakkiz yuz o'n kilogram prokuror sektoridagi madaniyat muhammad ismat fermer xo'jaligi besh ming ikki yuz o'n kilogram bafo mardon sharif fermer xo'jaligi sakkiz ming to'rt yuz kilogram ib boshlig'i sektordan ilyorbek ulug'bek fayz nometa aslzodasi jahongir niginaboni bobir nodir sobir mardon mirzo fermer xo'jaliklari olti tonnadan yigirma to'qqiz tonnagacha nol raqamli yuk xatlari bilan paxta topshirgan ozodlikda paxta monitoring axborot tizimidagi yuqorida nomlari tilga olingan fermerlar va boshqa fermerlarning paxta topshirish jarayonini aks etgan ro'yxatning skrinshotlari mavjud fermerning iddao qilishicha bu qo'shib yozish tuman paxta rejasini bajarilgan qilib ko'rsatish uchun qilinmoqda sektor rahbarlari bo'lgan hokim prokuror va ichki ishlar bo'limi boshliqlari plan bajarilmagani sabab yuqoridan gap eshitmasligi uchun shu ishni qilmoqdalar mana hozir saytda o'sha nol raqamli yuk xatlari turibdi ertaga plan bajarilgandan keyin bu nollar olib tashlanadi qorlar yog'ilib izlar ko'milib ketadi deydi fermer ozodlik o'n uchinchi noyabr kuni jondor tumanidagi paxta qabul qilish va uni qayta ishlash zavodi direktori baxtiyor saidov bilan bog'lanib nol raqamli yuk xatlariga izoh so'rashga harakat qildi paxta zavodi direktori ekanligini tasdiqlagan baxtiyor saidov ozodlik radiosida qo'ng'iroq bo'layotganini eshitgandan so'ng yonidagi shaxsga ozodlik radiosidan telefon qilishyapti bir masala haqida fikr so'rashyapti gaplashaymi deb so'radi u shaxs yo'q dedi shekilli direktor hozir o'zim qaytib chiqaman dedida aloqani uzdi baxtiyor saidov qaytib qo'ng'iroq qilmadi ozodlik bir soatdan so'ng yana direktor bilan bog'langanda direktor uni hech narsaga aralashtirmaslikni iltimos qildi akajon iltimos meni hech narsaga aralashtirmang men dalada ishlayapman men fermerman dedi endigi suhbatda direktorligini inkor qilgan baxtiyor saidov ozodlik jondor tumani fermerlar kengashi raisi jamol hamroyev bilan bog'lanib nol raqamli yuk xatlari haqida so'radi bu ishlardan xabarim yo'q men dalada o'tiraman xilobzavodga borganim ham yo'q yuk xatini ham boshqa narsalarni ham tushunmayman uzr dedi jondor tumani fermerlar kengashi raisi jamol hamroyev jondor tumani hokimining qishloq xo'jalik masalalari bo'yicha o'rinbosari rahmon saidov paxta rejasi bajarilishida qo'shib yozish holatining borligini keskin inkor etdi unaqa gap bizda mutlaqo bo'lgani ham yo'q qo'shib yozish degan narsa mumkin ham emas bo'lmaydi ham paxtani fermer topshiradi klaster qabul qiladi biz ularning ishiga aralasha olmaymiz ham dedi tuman hokimi o'rinbosari rahmon saidov paxta monitoring axborot tizimi saytiga kirmagani uchun nol raqamli yuk xatlaridan xabari yo'qligini aytdi buxoro viloyati hokimligi matbuot xizmatining telefoniga hech kim javob bermagani uchun bu masalaga viloyat hokimligining munosabatini olish imkoni bo'lmadi ozodlik ozodlik radiosi inson huquqlari rossiyaning lukoil shirkati amaldori dehqonoboddagi o'zbek ishchilarini qo'y podasi deya haqorat qildi mavzu tafsilotlari bilan ahmad umar o'zbekiston lukoyl ommaviy aksiyadorlik jamiyati amaldori qashqadaryo viloyat dehqonobod tuman jarquduq gaz tayyorlash majmuasi ishchilarini haqorat qildi haqoratlangan ishchilardan birining ozodlikka aytishicha voqea ikki hafta oldin yuz bergan ishchilar mahalliy mulozimlarga qilgan shikoyati natija bermagani bois ozodlikka murojaat qilishga qaror berganini aytishdi ular iddaolarning tasdig'i sifatida ozodlikka video ham taqdim etdi ozodlik gaplashgan jarquduq gaz tayyorlash majmuasida ishlaydigan dehqonobodlik boshqa ishchilar ham rus amaldor ularni haqoratlaganini tasdiqladi lukoyl amaldorning mahalliy ishchilarni haqoratlagani aks etgan videoda boshiga lukoyl logotipi yozilgan odam ishchilarni haqorat qilayotgani aks etgan ishchilarni haqorat qilayotgan kishining lukoil uzbekiston operating company bosh energetiki ivan aleksandrovich shilov ekanligini ozodlik aniqladi tilga olingan korxona rasmiysi kamoliddin nosirov ozodlik savollarini diqqat bilan eshitdi mulozim ivan aleksandrovich shilovning lukoyl shirkatining toshkentdagi ofisida o'tiradigan bosh energetik ekanligini tasdiqladi voqeani inkor qilmagan mulozim shikoyat yozgan dehqonobodlik ishchilarning ism familiyasi bilan qiziqdi bu ma'lumotni ola olmagan nosirov bunday shikoyatlar ko'p videoni ham qo'shib elektron pochtamizga ariza bersangiz javob beramiz degan gap bilan muloqotga yakun yasadi ozodlik tasarrufidagi bir minutu qirq yetti sekundlik video tasvirda yaydoq dalada atrofi tikanli sim bilan o'rab olingan ma'muriy bino ko'rinadi boshiga Lukoy lukoyl logosi tushirilgan oq kaska kiygan rus tilida gapiruvchi ko'zoynakli kishi xuddi shunday kaska kiygan ishchilarni so'kayotgani aks etgan avvaliga videodagi odam kompyuter yonida o'tirgan va gapirishidan o'zbek ekani tushunilgan xodimni tergaydi hayitov degan xodimga chora ko'rilishini aytadi xodim qo'lidagi hujjatlar kadrda ko'rinadi hujjatlar kattalashtirilganida o'zbekiston lukoyl ommaviy aksiyadorlik jamiyati degan yozuvlar ko'rindi xodimni tergayotgan amaldor bino eshigidan chiqib ko'chada ancha vaqt baqirib chaqirib turadi amaldor uning oldida turgan mahalliy ishchilarni talpa baranov qo'y podasi deya haqorat qiladi shuningdek amaldor mahalliy ishchilarga qarata idite домой blyad нахуй в свой кишлак deya dag' dag'a qiladi lukoil logotipli kaska kiygan amaldor bir minutu qirq yetti sekundlik video tasvir mobaynida fohisha va jinsiy a'zo mazmunini beradigan so'kish so'zlarni yigirma martadan ko'proq ishlatgan o'zbekiston lukoyl ommaviy aksiyadorlik jamiyati bo'limi mulozimi vazifasida matbuotga gapirish huquqi bo'lmagani bois ismini aytmasdan videoni ozodlik uchun sharhlashga rozi bo'ldi suhbatdoshga ko'ra videoda lukoil uzbekistan operating kompanyga oid hisor gaz ishlab chiqarish sexi aks etgan video qashqadaryo viloyat qonobod tuman jarquduq gaz tayyorlash majmuasida olingan videodagi so'kinayotgan kishining ismi ivan aleksandrovich shilov u rossiyaning perm shahridan kelgan toshkentda ofisda o'tiradi lukoyl o'zbekiston operating company bosh energetika lavozimida ishlaydi suhbatdoshga ko'ra bu video ishchilar orasida tarqalgan uning yana aytishicha video tashqariga chiqib ketmasligini ta'minlash uchun shirkat rahbariyati ishchilardan tilxat olgan mahalliy ishchilardan birining aytishicha shirkatda rus tilini yaxshi bilmaydigan mahalliy ishchilarning ustidan kulib kamsitish va arzimagan sabab bilan ishdan bo'shatish praktikasi mavjud ozodlikka tinglovchilardan kelayotgan eksklyuziv xabarlar qarshi shahrida suv yo'qligiga odamlar bir birini urib talab guvohlar hikoyasi bir xil bolalar hiyroq bo'lib qolgan qo'rquvdan alekin ota ona buni bilmaydi javobsiz shikoyatlar partiyaga paraamalda hech kim yo'q faollar kuzatuvi hokim pensionerlardan shularga moddiy yordam deb pul yig'ib olganm ziyolilar munosabati mirziyoyevning qilmoqchi bo'layotgan narsasi xalqqa yuzlangan mo'tadil avtoritarizm haqida gap ketdi kundalik ravishda ushbu to'lqinda yoxud ozodlik or sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi ozodlik sahifalarida ozodlik radiosi xalqaro hayot afg'oniston ichki ishlar vazirligi mamlakat sharqida ishid jangarilarining to'qson besh foizi nobud etilganini iddo qildi mavzu tafsiloti bilan men <imitation> olim ko'hkan <imitation> kobuldan tanishtiraman afg'oniston ichki ishlar vaziri mas'ud andarobiy mamlakatning sharqiy viloyati ningarhor markazi jalolobod shahrida muxbirlar bilan o'tkazgan muloqot chog'ida afg'oniston sharqida ishid jangarilarining to'qson besh foizi nobud etilganini iddao qildi u so'nggi oylar ichida ningarhor va kunar viloyatlarida ishidga qarshi o'tkazilgan harbiy amaliyotlar natijasida mazkur guruhga qaqshatg'ich zarbalar berilganini ta'kidlab ishidchilarning qolgan bir necha kichik qarorgohlari mahalliy aholi hamkorligida tez orada yo'q qilinishini bildirdi ayni holda nangarhor viloyati hokimi shomahmud miyoxil ozodlik radiosiga bergan suhbatida mazkur viloyatning to'qson besh foiz hududi ishit jangaralaridan tozalanganini uqtirib ishitchilar viloyatning hisorak va hugyoniy tumani hamda sping'ar tog'lari yonbag'rilarida jon saqlab qolganliklarini ma'lum qildi miyoxil qildimiyohil qolgan markazlari ham nobud etiladi deydi davlat va aqsh harbiylari o'tgan oylar davomida sharqiy nangarxor va kunar viloyatlarini islomiy davlat jangarilaridan tozalash maqsadida qator harbiy amaliyotlar o'tkazganlar aqsh harbiylari bombalar onasi deb nom berilgan amerikada ishlab chiqilgan eng katta bombani nangarxor viloyatining achin tumanida ishitchilar markaziga portlatgan edi nangarxor viloyati hokimi so'zchisi atollo hugyoniy so'nggi haftalar davomida o'nlab kishi ishid jangarilari davlatga taslim bo'lganliklarini bildirdi unga ko'ra yaqinda 32 kishi ishidchilar mahalliy hukumatga taslim bo'lgan hugyoni ishid rahbari abu bakr al bag'dodining halokati ishidning afg'onistonda faoliyat olib boradigan xiroson qanoti faoliyatiga salbiy ta'sir o'tkazgan Ayrim kuzatuvchilar afg'on rasmiylarining eshid jangarilari mamlakatda nobudlik arafasida turgani borasidagi iddaolariga ishonmaydilar afg'onistonning jang va so'lh nomidagi tadqiqot markazi rahbari hikmat azamiy mamlakatda eshid butunlay yo'q qilindi deyishga hali erta deydi eshid afg'onistonda harbiy bosimlarga ro'baro bo'lgan bu hali mazkur guruh nobud etildi degani emas albatta ertaga toliblar bilan sulh qilingan taqdirda toliblar orasida tinchlik muzokaralariga rozi bo'lmagan jangarilarni ishit saflariga kirishlari mumkin deydi azami ozodlikni tinglayapsiz o'zbekiston mintaqa va jahon yangiliklarini ozodlik bilan birga kuzatishda davom eting xayrli kun